Yo, hamma salom aziz do'stlar, sizlar bilan bugun yana Paul Walker PUBG. Xo'p, bugun do'stlar, qanaqa turdagi emotsiya hamda mifik kim olishni o'rganamiz. Buni olish uchun bizga mana Bruce Lee sabitasi kerak bo'ladi. Shunga kiramiz King of Kung Fu'ga. Va mana shu yerdan klassik mashqlarni o'ynash orqali bizga ochko beriladi. Spetsial tangasi bor o'zini. Va berilgandan keyin biz mana shu emotsiyani tekinga olishimiz mumkin. Va mana emotsiya juda ajoyib. Dushmanlarni o'ldirganidan keyin ustidan kulish uchun juda ajoyib qilib yaratilgan. Va undan keyin bize mifik kiyimi olishimiz ham mumkin. Mash mifik kiyimi oxirida beriladi. Ya'ni bu narsa tekinga. Bu albatta bu sabiti ajoyib deb o'yladim. Va agarda sizlarga video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'ying.